kendilerine ız madarını jeolojim Uzbekistan'ın sivar edin. Ko'pchilik mashhur shaxslar va taniqli insonlarning hayotini kuzatib, ular osongina mashhur zamon bo'lib shu darajaga yetgan deb o'ylaydilar. Holbuki, elda obro'-e'tibor qozonmoq, taniqli shaxs maqomiga erishmoq, bir yumalab amalga oshirmoq degani emas. O'z davrida afsonaviy qo'shiqchi darajasiga chiqqan Faxriddin Umarovning hayot yo'li va umr so'qmoqlarini kuzatar ekanmiz, uning taniqli san'atkor bo'lib yetishguncha bosib o'tgan davri silliqqina kechmaganining guvohi bo'lamiz. Chunki Faxriddin Umarov har tomonlama to'kin sochin davrida emas, aksincha o'ta og'ir sharoit hukm surgan bir paytda dunyoga keldi. 1926-yilda Toshkent shahridan unchalar uzoq bo'lmagan Qibray qo'rg'onida tug'ilgan Faxriddin beg'ubor bolalikning musaffo damlaridan bebahra o'sdi. Padari buzrukvori Asl Po'lat ota boshqa zamondoshlari kabi quloq qilindi. Mamlakatni bosib olgan sho'rolar ilm ma'rifatli va ozroq yer mulkka ega bo'lganlarni uzoq o'lkalarga surgun qildilar. Bor yo'g'i 3-4 yoshlarga qadam qo'ygan Faxriddinning otasi Asl Po'lat Umarovlar oilasi ham bir etak boyiga yetmagan farzandlar bilan Ukraina yerlariga surgunga jo'natildi. Ana endi o'rta Faxriddinga 5-6 yoshida bordilar. Na do'st, na vatan, na tengqura, o'rta hech kim yo'q. Endi quloq qilib jo'natib olgan faqat Faxriddinning oilasi emas. Boshqa ham qishloqlar ham hammasi bo'lishgan ekan. Urush tugagandan keyin o'sha o'z yurtiga buvamlar, ota-onalar hammaligi Faxriddin amakim, o'shalarni qatorida meni otalarim, yana boshqa amakilarim qaytib kelishgan. Buvamizni o'zlari san'atni juda yaxshi ko'radigan inson bo'lgan ekanlar. Eng birinchi ustozim Erur Padarki buzrukvorim. Padar buzrukvorimdan qolgan qo'limdagi bu torim dedilar. Shuning uchun Faxriddinning birinchi ustozi o'zlarini otalari bo'lgan ekan. Otajon, sizdan yaqinim, olamda kim bor menga? Olamda kim bor menga? Mana bu mo'jizaviy tor. Bu torni meni sevimli ustozim Faxriddin aka Umarov salkam 60 yil demak bu sozni chalib xalqimiz oldiga chiqib xizmat qilib, shu bilan birgalikda 500 dan ortiq o'zlarining shaxsiy qo'shiqlarini mana shu sozda demak chalib kuy bastalab ijod qilganlar. Hayot deganlari katta sinov maydoni ekan. U kimnidir cheksiz moddiy ne'matlar, cheksiz quvonchlar bilan siylasa, boshqa birovlarni esa azob va uqubatlar bilan o'z imtihonidan o'tkazadi. Faxriddin Umarov va ularning oila a'zolari ham hayotning achchiq sinovlarini boshdan o'tkazdilar. Musofir yurtlarda chekkan qiyinchiliklar kamlik qilganidek, 6 nafar farzandni dunyoga keltirgan onaizor hali 40 yoshga yetmasidan olamdan o'tadi. Bugun arxivlarda saqlanayotgan Faxriddin Umarovning ovozi yozilgan tasmalarda o'sha mash'um kunlar haqidagi xotiralarini eshitgan odam chuqur o'yga toladi. Oradan biroz o'tgandan keyin otam qatorlar, otam, akatta akam, ular arzi yozishib, o'shatlik boshliqlariga chiqishib, bizlar nima gunohimiz borki, bizani mol-mulkimizdan,
yor birodarlarimizdan ajratdinglar, mana endi vatandan ajratdinglar, nima gunohimiz bor, bizlar o'z yurtimizga ketamiz degan gaplarni qilishgan ekan. Hali shular shunaqami, mana yurtingni mana ko'rasan deb bir necha asosni shundan qatorida okamni, otamni ham qo'shib boshqa yurtga surgan qo'ygan. Ya'ni Dalniy Vostok uzoq sharqdagi bir Bijiyan degan joyga ularni 2 yilga hammasini jo'natib o'rgan. Onam rahmatlik bizani shu azobimizni nima yedirishni bilmay, nima kiydirishni bilmay yig'lab artil ochilganda artildan hali o'kraying ko'ynaklarini tikarishib tikishardi. O'shadan opam, onam ishlab bizni azmi ko'pma baqib turdilar. O'shadan bir dardga chalindilarda bemorxonaga tushib qoldilar. Bir kun akam bilan borsam aytdilarki, shu mani ertaga olib ketinglar, chunki bu yerda diliga yoqmagan kishilarga bir oq tabletka beradi-yu, sekin ertalab kelib ustini ochmasdan olib ketaveradi, sun'iy o'ldiryapti odamlarni deb qoldilar. Biz bu vahimadan keyin ertasiga ota onamni olib kelgani borsak, onam yo'qlar, surishtirsak kechqurun shu tabletkani berib ertalab olib kishi morga qo'yib qo'yishdi, o'lib qoldilar, o'ldirib. Dod faryod qildi, kimga ariza aytasiz? Hech kim quloq soladigan odam yo'q. 32 yoshda 35-yilda ona dunyodan ko'z yumdi. 43-yilda yaxshi bilaman, 17-may esimdan chiqmaydi. O'shanda bizani hammamizni yig'dida, shu bilan bizani olib ketadigan bo'ldi. Shunda Faxriddin bilan birga edik. Faxriddin ham birga edi, men bilan birga hammamiz. Shu bilan u paytda transport yo'q. Mashinaga yuklamaydi, poyizga yuklamaydi, piyoda haydaydi. Piyoda endi orada bir bilmayman, endi 30 km yuramizmi bir kunda, 25 km yuramizmi? Bir shaharlarga borib, qishloqlarga borib, o'sha yerda yotamiz. Yo'lda kelayotgan paytimizda Faxriddinning mazasi qochib qoldi. Gorod Xalman deydigan bir joy bor. Shu yerda borib kechasi yotdik. O'sha yerda Faxriddinning sal mazasi bo'lmay qoldi. Mazasi bo'lmagandan keyin shu avqolda, lekin Faxriddin qop ketdi. Shunda biz Faxriddin bilan ajrashdik biz. Oyning 15-i qorong'u, 15-i yorug' deganlaridek, Faxriddin Umarovning hayotida nurli va quvonchli damlar bisyor bo'lganidek, uning hayot yo'lida azob va uqubatlar, fisqu fasodga to'la kunlar ham yetarli bo'ldi. Uzoq Ukraina yerlariga surgun qilingan oilaning farzandi ekanligi, ayrim g'iybatchilar tomonidan qayta-qayta qo'lini bigiz qilib ko'rsatilganda yuragidan o'tgan alamu iztiroblar bo'lg'usi qo'shiqchining dardli ashulalarining yaratilishiga sababchi bo'lgan bo'lsa, ne ajab. Essiz bolalikni qoldirib ortda umr o'tmoqda. Faxriddin aka ni yonlarida men 37 yil shogirdlik vazifamni yaxshi bajarishga harakat qildim. Bu odamda boshqalardan alohida farq qilib turadigan tomonlar shundaki, bu odamga bergan Alloh taoloni mana shu ajoyib bir in'omlaridan biri o'zini millatiga, xalqiga
o'zining millatini madaniyatiga, san'atiga, o'zining millatida ijodga, mana shularga bir cheksiz, cheksiz bir mehr muhabbat bergan ekanki, Alloh taolo shu bilan birgalikda bitta odamga kerak bo'ladigan, masalan, zarur yaxshi ijobiy fazilatlar. Qolaversa, atrofda bo'layotgan voqealarni tushunib, ma'nosiga yetib, qolaversa, atrofida uni o'rab turgan insonlar, avvalo oila a'zolari, do'stu yorlar, qadrdonlar va shularning orasidan ma'noli odamlarni, ma'noga kamroq ega bo'lgan odamlarni, shularni ajrata bilish qobiliyatlarini ber. Qisqasi, uncha-muncha odamga juda kam beriladigan fazilatlarni bu odamda men kuzatganman. Assalomu alaykum do'stoni aziz. Hazrati Rugudaki farmudan, hech shodi nez andar in jahon, bartar az didari ro'yi do'ston. 55-yinchi yillar, 60-yinchi yillar Faxriddin Umarov sahnaga keldilar. Shu paytda O'zbekistonda Ma'murjon Uzoqov, Komiljon Otaliyozov, ko'p katta san'atkorlar bor edi, Halima Nosirova, Saodat Qobilova. Xullasi kalom, Faxriddin aka sahnaga keldilar. Behad popularni bo'ldilar. Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Qozog'iston. Qayerda masalan turk tillariga, turkiy tillariga juda popularni bo'ldilar. O'zbekistonga million-million tojiklar, Tojikistonda million o'zbeklar bor. Tojikistonda ham shunday ham muxlislari juda ko'p edi. Biz 58-yinchi yildan beri tanish bo'ldik. Men student edim. Kelib oldilariga ashullar aytdim, duo berdilar. Keyin aka-uka bo'ldik. Men ustoz deyman. O'zim ko'rmaganman, farzandlarim ko'rsin. Men ko'rmagan davrlarda, o'qimagan davrlarda farzandlarim o'qisin degan shu fikrlarni yurizib, hammamizga shu ilmga chorlab, hatto kechqurunlar-kechqurlar o'tirib, bolalik harajadoldan boshlab, shu adabiyotdan, tarixdan boshlab shunaqa fikrlarni yuritib o'tirardilar. Juda ilmga chanqoq edilar-da. Mana shuni natijasida 6 farzand olim ma'lumotli bo'ldik. Demak, oilani o'z joyiga qo'yib, otalik vazifasini farzandlarga otalik o'zlarini vazifalarini juda a'lo darajada bajarganlar. Afsonaviy qo'shiqchi darajasiga ko'tarilgan Faxriddin Umarovning hayot yo'li faqat quvonch va shodliklarga to'la, har doim millionlab muxlislarning olqishiga ko'milib yashagan, turmushda bekami ko'st, armonsiz bir inson bo'lgan deguvchilar adashadilar. Aslida unga mudom hamrohlik qilgan kamsitishuv ta'ziqlar, orqadan tosh otuvchilar va uning nomini yomon otliqqa chiqaruvchilarga limmolim bo'lgan uning hayoti. Filarmoniya nomidan Moskvaga xat uyushtirilgan ekan. Moskvada o'sha markaziy komitetni madaniyat bo'limiga qanaqadir bir qalbaki ishlar bo'yapti, filarmoniyani hamma hali mebel nimalarni uyiga olib ketgan, qisqasi tuhmat gaplardan uyushtirilgan nima. Va buni orasida o'sha Pardiniki haqida ham salbiy fikrlar yozilgan ekan. Falon ashulachi, falon mashnaqa, ma'naviy undoq, boshqa. Mana shu narsalar yozilgan ekan. Ana shu yozilgani asosida u yerdan komissiya kelgan. O'sha madaniyat bo'limini bitta komissiyasidan bitta odam yuborishgan, Ivanov degan odam kelgan ekan. Ana shu odam kelib filarmoniyani tekshirgan ekan, boshqa qilgan. Albatta Moskvadan kelgandan keyin albatta Sharop aka kelib ularni kutib olganlar. Vas akazusi takoy artist yes Faxriddin Umarov. Yes. Samy lyubimiy nashego naroda pevets eto on deb aytgan. Ular ham ayniqsa Boburni sochini savdosi tushdi, jamoaning qo'shiqlarini Sharop aka to'xtab eshitgan ekanlar radioda qo'yilganda. 3 kundan keyin odam 5-6 kunga kelgan ekan. 3 kundan keyin 3 kun ichida hammayoqqa e'lon qilinadi-yu Faxriddin Umarov konserti. Konsertga birinchi qatorga kelib, Sharop aka endi juda kutib olishgan, yaxshi. Shunaqa komissiya ham qatnashar ekan, nima qilishgan? Qisqasi oldingi nomerlar chiqqan, bular birinchi qatorda o'tirishgan. Sharop akadan keyin o'rtadagi odam Ivanov o'tirgan ekan. Qolaversa Sharop akaning yonlarida endi Ma'ruf aka. Endi bularning navbati kelganda chiqibdilar Faxriddin aka. Endi xalq zo'r kutib olgan.
mana mana shu tormin ham chiqqanlar ustozi. Ashula aytganlar odamlarni qarsaga 2ta, 3ta, 4ta, 5ta ashula aytgandan keyin tanaffus e'lon qilishgan. Shunda o'tirishganda keyin pozavitiy bajalisti etib pivtsadi ko'rishib borib maqlashgandan keyin mana bu sozni ko'rib mana bundoq nima qilib shto za chudo. Mana mana shu gapni aytgan ekanda keyin qo'llari bilan nima qilib ko'ribdi, charib ko'ribdi. Konsert 2 qism bo'lardi. Navbatni yana Fahriddinga berishibdi. Endi navbat xalqimiz sevimli xonandasi Fahriddin Umarovga qarsak. Ivanov Sharop aka aytibdi. A почему звание не объявили debdi. Bularni hozir javobliklarini qarang, Alloh rahmat qilsin Sharop akani. Видимо, забыли, deyibdi. Keyin borib sekin bilib aytibdi. Bor unvon xizmat ko'rsatgan unvonni e'lon qilsin. Birinchi ashulani aytib to'xtatganlardan keyin, mahiyandan keyin ikkinchi ashulaga o'tishdan oldin ulardan konferensiya chiqib ketdi. Yana navbat O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Fahriddin Umarovga deganda zal bir to'xlab ketdi. Mashna bo'lgan. Ana o'shandan keyin ertasidan gazetada e'lon chiqqan ekan. Unga berilgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni 2 yildan keyin bekor qilingan. Taajjub. Qo'shiqchining san'atiga berilgan unvon olib tashlansa, demak, Fahriddin Umarov gunohi azimga qo'l urgandir. Yoki qanaqadir jinoiy to'daga sherik bo'lganmikan degan hadik ko'ngilga tinchlik bermaydi. O'z davrida shunaqangi rahbarlar bo'lganki, hamma aytganimni qilar deb o'ylagan. Faxrni kelgan shunaqa bo'lgan. To'yga aytgan borganlar, lekin va'dalari bo'lgan boshqa joyda. Mani va'dam bor edi bo'lsa, borib 2ta dona ashula aytib bering, chunki to'g'rasi. Xo'p. Borib 2ta dona emas, 2 soat xizmat qilganlardan keyin ketmaysan deb turib olgan. Patol ovozim deydi odamlar. Men uni kimligini aytmay o'lib ketdi. Aka, men sizga aytganman, mani va'dam bor, borishim kerak. Shotdan ketsang, san'atdan ketqizaman. Boyga gap qattiq alam qilganda san'atdan ketqizsiz ketqizarsiz. Men xalqimdan, va'damdan kechmayman. Mani ovozimni Alloh bergan. Mani ovozimni qo'limda sozimni hech kim olib qo'ymaydi. Shap o'tirib yo'rlardi. Bo'ldi. O'sha amaldorning buyrug'i asosida xalqimiz yana bir taniqli yozuvchisi Fahriddin Umarov haqida juda badnom qiluvchi fe'leton tanqidiy maqola yozadi. Balki qaysidir qandaydir shaxsiy manfaatlar yo'lida bu yozuvchi ana shunday badbin ishlarga qo'l urgan bo'lishi mumkin. Lekin Fahriddin Umarovning qo'shiqlari baribir har qanday maqolalar, har qanday fitnalardan baland ekanligini bugun hayotining o'zi ko'rsatyapti. Chunki bugun ham Fahriddin Umarov qo'shiqlari bizning xonadonlarimizda, ularining shogirdlari ijrosida, to'y ma'rakalarida, konsert dasturlarida yangramoqda. G'alim g'ursa, ali har xil fe'lton bo'lar bo'lmas gaplar mashinaqada boshlanib ketdi. Endi bu bunaqa voqea oila a'zolariga ham, aka-uka qo'g'im-qarindosh, yaqin muxlislariga ham bir og'ir. Fahriddin Umarovning qadamidan kamchilik va ayb qidirganlar televideniya va radio orqali uning qo'shiqlariga taqiq qo'yilgach, quvonchdan do'ppilarini osmonga otishgani aniq. Ammo noyob iste'dod egasining yaratilishi mumkin bo'lgan betakror qo'shiqlarining qanotini qirqa olmadilar. Yo'lingda tuproq o'ldimmi? Saboy etsang guzorimda yo'lingda tuproq o'ldim saboy etsang guzorimda qiyin bo'ldi gül uzağında kuyum bul da bir tüp
90 yılları Farg'ona viloyatiga xizmat safari bilan bordimda. Qaytayotgan paytimizda samolyotda edim, bir o'zim edim. Yonimga o'sha paytdagi taniqli hofiz Tavakkal aka Qodirov billa o'tirib qoldik samolyotda. So'rashib keyin shunaqa aytdilarki, mani yoshlar mashinada ketishdi. Men samolyotda ketishni afzal ko'rdim, Toshkentga ketyapman dedilarda suhbatga tortdilar meni. Men o'zim xijolat bo'lib turdim gapirishga. Tortdilarda keyin men ham faxrlanib turib bir ancha gap bo'lib o'tgandan keyin faxrlanib shunaqa men Faxriddin Umarovni avlodidan men duvdim. Shu odam o'nlardan turib boshqatdan so'rashdilar men buni. Bag'rlari Tavakkal Qodirov bag'rlariga bosib so'rashib bo'lgan voqeani aytib berdilar. U odam bilan dedilar juda ko'p billa bo'lganmiz. Bittasini aytib beraman dedilar, shu nohaqlik bo'lgan, shu ko'p tazyiqlarga uchraganlar. Shu boshlanishida biz aeroportda u paytda o'sha haligi 10 kunlab, bir haftalab gastrollarga yurishar ekan, xizmat safari bilan Tojikistonga borishimiz kerak edi. Aeroportda yig'ilib turuvdik. Faxriddin aka keldilar, to'xtadilar. Hammamiz turuvdik. Mashinadan tushdilar, bir savlatli inson edilar. Shunda tushdilar. So'rashib turishuvdi. Guruh rahbari keldida, Faxriddin aka, siz bormaysiz. Sizni chetlatishdi, safarga bormasin deb aytishdi. Shundoq qaradilarda, kim, nimaga deb o'tirmadilar. Borishim kerak emasmi dedi, yo'q dedi. Shunda mashinaga o'tirdilar, qaytib ketdilar. U paytda endi bunaqa aloqalar unaqa rivojlanmagandi hozirga o'xshab. Borib aeroportga tushdik dedilar, aeroport to'la odam, qani Faxriddin Umarov turibdi dedi. Shunaqa bir boshqacha bo'ldi-yu, hamma dedi nafrat bilan qaravardi bizga. Bitta viloyatga bordik, konsert qo'yishimiz kerak. Zal u to'la o'tiribdi. Konsert shunda boshlanayotganda hamma o'rnidan turdi, chapay chalib turardi. Biz Faxriddin Umarov kutganmiz. Nega Faxriddin Umarov tashab keldinglar? Ular uje hamma narsa u yoqqa ma'lum bo'lgan ekan. Ikkinchi joyga o'tdik, konsert qo'ya olmadik, qaytib keldik dedilar. Shogirdlari, misol uchun, siz bilasizmi, bilmaysizmi? Tojikistonda Jo'rabek Murodov Estor xalq artisti bo'ldi. Ana shu odam televiziyada o'rta-bo'rta chiqqanda bizani o'zimiz bilan ham manda bergan intervyulari bor. 1958-yildan beri shogird bo'lib, qo'limdagi tor Faxriddin aka berganlar. Men qaysi yurtga bormay, qatta bo'lmay, Faxriddin aka men bilan deb mag'rurlanib yuraman. Shunday aka-uka bo'ldiki, u kishi Tojikiston kelsa, men xizmatda, men O'zbekiston kelsam xizmat qilgan edilar. Shu torlarni men olgan 50 yildan beri Faxriddin akaning torlari meni qo'limda. Amerikami, Yaponiyami, Tailandmi, Hindistonmi, qayerga borgan bo'lsam, men bilan borgan u tor. Ya'ni masalan, Faxriddin aka men bilan borgan. Shuning uchun ko'p hurmat qilaman. Shuning uchun Faxriddin Umarov, yoshlar, sizlar mumkin kam bilasizlar. Behad popularni hofiz edilar. Intelligenti hofiz edilar. Sahnaga chiqishlari, torni shunda qo'lga olishlari, shu to'pini kiyishlari o'zlari bitta san'at edi. Ovoz lirik xonanda, she'rni olajina bilardilar. Yaxshi tushunib aytadilar. Men iftixordoramki, bu Faxriddin Umarov bu san'atkorlari O'zbekiston bisyor birodar hastam. Oltmishinchi yili men o'g'limni sunnatda o'qiganimdan keyin hurmatli adibimiz meni haqimda bir katta kompletan tekin qo'rdib, tekin kompletan yozib, hayotda hech hali ko'rmagan, bilmagan odamzodni hayoliga kelmayotgan narsalar bilan meni bulg'ashga harakat qildi. Shunda Yong'i Mirzo bilan yaqindan shu tanishishga musharraf bo'ldim. Shunda bu kishidan endi shunaqa bo'ladi, kompletan deganda 5% to'g'ri bo'lsa, 95%ini qo'shib chatib o'rtirishaveradi. Men xafa bo'lmayman. Bu narsalarni o'tib ketadi. Keyin shu orasida gapirib qoldilarki, mani bir ashulam nihoyatda o'rniga qo'yib aytgansiz. Chiroyli chiqqan deb qoldilar. Men qaysi g'azal sizniki desam,
uchib o'tgan qaldirg'och mamuni o'sha og'irlik yo'lalik yillarda men ham turmatda qolib kalimalarga haydagan vaqtda o'sha yerda bir qaldirg'och ko'rib qolib shunga yozgan edim. U kishiga ham sekin muhabbatim ortda qarasam samimiy gap, to'g'ri gap, gapni bo'yamasdan aniq gapiradigan inson ekanlar. Bizning hamkorligimiz boshlandi. U tashvishli kunlar ham o'tib ketdi. Nima sababdan bu odam meni haqimda yozdi, uni xudoga ma'lum, o'ziga ma'lum, lekin menga noma'lum. Otam bironta odamni o'zlariga qilgan qattiq harakatlari, ko'llariga sanchilib qadilib qoladigan harakatlariga ham salbiy harakat qilmaganlar. Katta akamni uylanishida zarchopon kiygizi o'rtada mashinaga to'yga olib kelganlarda yig'lab kechirib so'ragan shu odam. Men o'zim shohidi bo'lganman. Sababki men noto'g'ri yozib qo'yibman shuni. Bir insonni birov tanimaydi. Uni filton qilasizmi yo bironta holatda qilasizmi darrov mashg'ulga aylanib qoladi. Balki u ham bir nima deydi, har bitta harakat yaxshilikqa durdi. O'zbekiston qo'shiqchilik san'atida maktab yaratgan Faxriddin Umarovning o'lmas qo'shiqlari, uning minglab shogirdlari va san'atimiz rivojiga qo'shgan hissasi hamda hayot yo'lidagi ziddiyatlar haqida Inson aziz loyihasining keyingi qismida batafsil fikr yuritamiz.